barcha ginekolog, reproduktolog va integrativ meditsina asoschilarini doimiy ravishda bizning do'stona ziyofatimizga taklif etamiz. Bugun 23-iyun Chilli uyi ginekologimiz, spikerimiz, integrativ tibbiyot va ginekologiya asoschilaridan biri bo'lgan va Tuline klinikasini asoschisi bo'lgan Feruza Nazrullayeva ishtirokida bo'lib o'tgan kruglый stol, ya'ni do'stona ziyofatimizda ko'rib chiqilgan eng asosiy mavzu metabolik sindrom va tuxumdonlar polikistozi sindromini atroflicha davolash usullari haqida gapirildi. Ushbu tadbirda ko'rib o'tilgan barcha klinik keyslar va shu klinik keyslar asosida atroflicha davo muolajalari va atroflicha bo'lgan barcha laborator va instrumental tahlillarning tahlili va analitikasi bo'lib o'tdi va bu savol va javoblarga keng ko'lamli javob oldik degan umiddamiz.